Qorajo'ga nonlarni o'shatib oliy-oliy ko'tarasizlar. Albatta, shohona va sharqona bezatilgan dasturxonlarimizga qo'ling o'rgilsin. Oshpazlarimiz tomonidan tansiq hamda mazzali taomlar tortilmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi ogohlantiradi. Taomlarni o'z vaqtida issiqlikda iste'mol qilish inson sog'lig'i uchun juda ham foydali. Shunday ekan, barcha mehmonlarimizga yoqimli ishtaha hamroh bo'lsin. Kechamas qahramonlari kelibdi, ularimizni esa o'z taxtiravonlariga o'rin egallashlariga ijozat bergan holda kechamizning badiiy dasturiga start berish arafasida turganimizni mamnuniyat bilan e'lon qilmoqdamiz. Kiyotara kelib podsholarni taxtiravonlarga taklif aylaysizlar. Nafaqat ushbu dargohga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimiz, qolaversa san'atimizning ko'zga ko'ringan vakillari sizning hayotingizdagi eng unutilmas, eng yorqin oqshomni hadya etishni va'da etishmoqda. Va sizni bizning oldimizda chiroyli qo'shiqlar, go'zal raqslar, bir so'z bilan aytganda unutilmas yorqin oqshom kutmoqda. E'tiboringiz markazida esa Surxon estradasining yorqin vakili, xonadon sohibi va sohibalarining talab va istaklariga binoan kechamizga maxsus tarzda taklif aylangan ijodkor, O'zbekiston vokalni instrumental cholg'u ansamblining mutaxassisi Suyunbek Ergash janoblari sizlar uchun kuylaydilar. Marhamat. Qo'yjon, sizga xonim qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar, qarindoshlar, sog'misizlar? Hammaning kayfiyati yaxshimi? Mana bu xonadon bizga begona emas. Qanchadan beri mana otajonimni o'rtoqlarining xonadonida bo'layotgan to'y husnidan aga sanjaraga tabriklayman, baxtli bo'lasizlar. Chiroyli farzandlarning ota-onalari bo'lasizlar. Sunnat bolamizga ham katta yigit bo'lishini tilab qolamiz. Anvar aka kamolini ko'ring. Ustajonlar, sog' bo'lingizlar. Chiroyli qo'shiqlarga davom etamiz. Marhamat. Kuyladim, baxshi bo'ldim. Davralar naqshi bo'ldim, hammaga yaxshi bo'ldim, yomon bo'ldim, yo'q.